Jin ursin. Gruppaga bir oydan beri hech kim yozmabdi. Gruppa ochish kerak emasdi. Gruppani men bu ochgan. Voy, nima qilibdi shunga? Yo'q, вообще tushunmayman-da. Gruppa ochasizlarda, lekin umuman yozmaysizlar. Nima keragi bor bunaqa gruppa? O'qib turib yozmaydiganlar ham bor oramizda. Зато o'qidim, tushundingmi? Ha, o'qib yozmaysanlar-da, shunaqa o'zlaringni avliyoman deb o'ylaysizlarmi, hokimman deb o'ylaysizlarmi, tavba qildim. Ha, bilib qoldingmi? Demak, o'qib turib yozmasam, men kibr bo'lgan bo'laman. O'sha paytda ikkita qo'lim sinib qolgan bo'ladi. Gaping bo'lsa, короче, личка mga yoz, tushundingmi? O'zingdan so'rasak, o'zing gruppaga faqat stiker tashlaysan, lekin yozmaysan, to'nka. Men to'nka emasman, Toniyman. Зато yozmasam ham stiker tashlashni bilaman, ovsar. Hech bo'lmasa juma bilan tabriklaydiganlar bor oramizda. Demak, hech kim yozmaydigan bo'lsa, guruhni yopamiz. Gruppa ochib yozmaydigan bo'lsanglar, yopinglar. Odam bilan molda farqi bo'lishi kerak. Men esa yana ochaman. O'chiraman o'zingni.